Assalomu alaykum aziz teletomoshabin do'stlar. Mana shu narsalarni, mana ekskavator, mana bu loader deymiz, mana shularni daryodan bu yoqqa o'tkazmoqchi bo'lib o'tiribmiz. Qanday bo'lar ekan bu? Hali juda og'ir ekan bu. Mana shu kemacha tuzatilganda, mana shu kemacha orqali, mana shu orqali bu yoqqa o'tkazmoqchi. Kema orqali mana bu tomonga o'tkazmoqchi bo'lib o'tiramiz. Daryonlari bu ekskavator uchun nihoyatda bir xatarli ish bo'lsa kerakmikin deb hamma qo'rqib o'tiribdi, bilib bo'lgani yo'q. Salom. Mana hayajonli daqiqalar. Thank you.
Ya, ben de bir tane. Hadi,